Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Antiqa ma'lumotlar kanali. Dunyodagi eng mashhur astrologlar kutilayotgan 2020-yil uchun turli burch vakillariga qo'l kelishi mumkin bo'lgan munajjimlar bashoratini tuzib chiqdilar. Ularning ayrimlari kutilayotgan yilda bir qator yo'qotishlar bilan to'qnash kelishi, ayrimlari esa katta yutuqlarni qo'lga kiritishi mumkin. Sharti yoki Xitoy yulduzlar jadvali 12 ta jonivordan iboratdir. O'z burchingizni aniqlash uchun maxsus jadvallar sizga yordam bera oladi. Shu orqali kutilayotgan yilda qanday hodisalarni boshdan kechirishingiz mumkinligini bilib olasiz. Demak, bizda 2020-yil uchun munajjimlar bashorati. Sichqon yilida tug'ilganlar. Sichqon mazkur jadvaldagi birinchi belgi. Ushbu burch vakillari uchun 2020-yil juda yaxshi hodisalarni taqdim qiladi. Ammo mazkur burch vakillariga tavakkal qilish kerak bo'lgan vaziyatlardan uzoqroq bo'lish tavsiya etiladi. Ushbu yilda sizni juda ko'p omadli hodisalar kutmoqda. Ba'zan shiddatli hayot sabab charchoq va quvvatsizlik hissi sizni bezovta qilishi mumkin. Shu sababli ham vaqti bilan dam olish haqida unutmaslik kerak. Faqat shu orqaligina muvaffaqiyat tomon dadil qadam tashlashingiz mumkin bo'ladi. Sigir. Ho'kiz yilida tug'ilgan insonlar tabiatan juda tadbirkor va nufuzli kishilar bo'ladi. Ammo omadga erishish yo'lida makkorona usullardan foydalanib ko'rmang. 2020-yil sizga ko'plab imkoniyatlar va moliyaviy surprizlarni taqdim qiladi. Yo'lbars. Yo'lbars burchi vakillari 2020-yilda turli sohalarda muvaffaqiyatlarga erishish uchun bor imkoniyatlari va bilimlarini ishga solishlari kerak. Mazkur yilda dushmanlaringiz oyog'ingizdan chalishga urinishlari mumkin. Shu sababli o'zingizdan boshqa hech bir kimsaga ishonmang. Joriy yilda siz uchun qayta uyg'onish va kuchga to'lish vaqti bo'ladi. Quyon. Quyon burchi vakillari uchun joriy yil o'ta pozitiv bo'lmasligi ham mumkin. Mazkur yilda odatiy ishlar uchun 2 karra ko'proq quvvat sarf etasiz. O'z oldingizdagi aniq maqsadlarni belgilab oling va oldinga tomon qat'iyat bilan intiling. Eng muhimi, kuchingizni to'g'ri sarflab, sabr-qanoatda sobit bo'ling. Ana shundagina barcha o'ylagan ishlaringiz amalga oshadi. Baliq. Baliq burchi vakillari uchun ushbu yilning asl mohiyatini tushunish uchun anchagina kuch sarf etsalar ajab emas. Sababi ularni yangi yilda ko'plab tushunarsiz hodisalar ta'qib qilib yuradi. Baliq burchi ostida tavallud topgan insonlar salbiy fikrlardan uzoqroq bo'lishlari va imkon qadar optimist insonlarga yaqinlashishlari kerak. Yil davomida o'zingizga bo'lgan ishonchni aslo yo'qota ko'rmang. Ekspertlar 60 haqida imkon qadar kamroq o'ylashni tavsiya qilmoqdalar. 60 xotiralari siz kutgan savollarga kerakli javobni bera olmaydi. Buni unutmang. Ilon. Ilon burchi vakillari juda aqlli va uzoqni ko'ra biladigan insonlar bo'lishlari shubhasiz. Ular oddiy narsalar sabab tavakkalga qo'l urishmaydi. Bu kabi insonlarni aldash ham, o'z maqsadidan chalg'itish ham juda qiyin. Agar biror xatoga yo'l qo'ysangiz, buni yangi tajriba o'rnida qabul qiling. Joriy yilda sizni ajoyib istaklar ro'yobi va ko'plab samarali tanishuvlar kutmoqda. Ot. Mehnatsevar ot burchi vakillari 2020-yilda muntazam ravishda yangi sharoitlarga ko'nikishga majbur bo'ladilar. Ulardan tezlik bilan to'g'ri qaror chiqarish talab etiladi. Quvvatingizni imkon qadar saqlab qolish uchun ko'proq hordiq chiqaring. Yangi bilimlarni o'zlashtirishga harakat qiling. Taqdir ushbu yil orqali sizni baxt tomonga eltishi mumkin. Tez orada juftingizni topsangiz ham ajab emas. Qo'y. Qo'y burchi vakillari esa tabiatan beqarorlikni yomon ko'rishadi. Sichqon yili esa tartibsizliklar bilan to'la bo'lishi mumkin. Shu sababli mazkur burch vakillari muntazam ravishda unga moslashib olishlari va koinot taqdim etgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalana bilishlari kerak. Sabr evaziga esa ajoyib imkoniyatlar va sovg'alar taqdim etiladi. Maymun. Maymun burchi vakillari kutilayotgan yilda o'zlari uchun hayotiy maqsadlarni belgilab olishlari kerak bo'ladi. Aytganday, ekspertlar yangi yilda uy-joy masalasiga bog'liq muammolarning hal bo'lishini ta'kidlaganlar. Bundan tashqari bo'lg'usi turmush o'rtog'ingiz va ajoyib do'stlar bilan tanishishingiz mumkin. Ko'proq orzu qiling va maqsadlar tomon intiling. Xo'roz. Xo'roz burchi vakillari 2020-yilni juda ajoyib tarzda kutib oladilar. Yil boshida moliyaviy masalalarni osonlikcha hal qilishingiz, ikkilanmay yangi ishlar boshlashingiz mumkin. Ko'plab sohalarda siz kutgan imkoniyatlar qarshingizda paydo bo'ladi. It. It burchi ostida tavallud topgan insonlar atrofdagi odamlar bilan bog'liq muammolarga duch kelishlari mumkin. Ammo ularga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qilavering. Kimdandir ko'nglingiz qolsa, boshqa bir inson sizga yordam qo'lini cho'zadi.
Tushkunlikka tushgan vaqtingizda hayotingizga yorqinlik olib kiradigan odamlar paydo bo'ladi. Pozitiv maqsadlar sizni salbiy fikrlar va omadsizliklardan uzoq tutishga yordam beradi. Cho'chqa, to'ng'iz. To'ng'iz burchi vakillari uchun esa 2020 yil haqiqatan omad yili bo'ladi. Balki buni darrov ko'ra olmazsiz, ammo kutilayotgan yil sizga ajoyib imkoniyatlarni taqdim qiladi. Yil boshida hayotingizda kichik muammolar paydo bo'lishi mumkin. Biroq ularni osonlikcha hal qila olasiz. Eslatib o'tish kerakki, 2020 yil sichqon yili. Shu sababli ham ayrim ishlaringiz sizdan katta tavakkalni talab qilishi mumkin. Ammo o'zingizga bo'lgan ishonch va optimizm bilan har qanday murakkab vaziyatni osonlikcha hal qila olasiz. Yuqoridagi keltirilgan ma'lumotlar sizning ko'nglingizni xira qilgan bo'lsa, buning uchun uzr so'raymiz. Albatta, barcha narsa Alloh taolo tomonidan niyatingizga qarab yuboriladi. Nima bo'lganda ham yaxshi niyat qiling va o'z maqsadlaringiz tomon olg'a intiling. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va o'z fikringizni izohlar bo'limida yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan Antiqa ma'lumotlar kanali bo'ldi.